Aytaman. Voy bu, namuncha jahl qilmaysiz? Assalomu alaykum, tuzimsiz? Yaxshi, rahmat. Siz qalaysiz? To'g'ri desam, siz buncha yaxshiman. Nimaga telefon qilsam ko'tarmadingiz? Eshitmayman. O'zim ham qilsam har doim eshitmaysiz. Jonim, Ha, jonim deb qolibsizmi? endi bugun shunaqa degim kelib qoldi-da. Yaxshi. O'zingizdan ketib qolmang yana. Qarang, ko'chada yomg'ir yog'yapti. Yomg'irni yaxshi ko'raman. Nimaga yumib qoldingiz? Yoningizga borsam, ko'chaga chiqa olasizmi? Yo'q, soatga qarang. Necha bo'lib soat? 2dan oshib ketdi-ku. Hech bo'lmaganda oynangizdan qarab olasiz. Qo'ysizchi, rostdan kelmoqchimisiz? Rostdan boraman. 3 kechasani oynangiz tagida turgan bo'laman. 3. Voy, erinmagan. Kelishingizni kutmadim. To'g'risini aytsam, o'zi shu yerda edim. Uzoqdan beri turibsizmi bu yerda? 2 soatdan beri. Ko'chaga chiqing, endi men sizni deb keldim. Qanaqa chiqaman? O'zi hech kim uxlamagan ustiga kech. Vaqt kech bo'lsa, mana men borman-ku yoningizga. O'zim o'sha yerdan shu yerga kelishimning sababi sizga bitta gapim bor edi. Qiziq, men ham sizga bitta gapim bor edi. Nima gap? Siz ayting qani? Yo'q, unaqasi ketmaydi. Siz birinchi boshladingiz-ku. Mayli, siz ayting, keyin men aytaman. Sizniki menga juda qiziq tuyulib ketyapti nima gap ekan. Xuddi shunaqa qilib, siz gapingiz menga juda ham qiziq tuyulib ketyapti. Aytasizmi yo'qmi? Menda bir fikr bor. Keling, birga aytamiz. Men seni sevaman, jonim mening ko'nglimda borim, yaqinim mavi osmonim. Sevaman, ko'zlarimda gullarga yonim, muhabbatim. Men seni sayyod.com